Bo'yi past bolalarga ham oson emas. iPhone купи. To'g'ri, to'g'ri tushuning. Biz bir-birimizga to'g'ri kelmaymiz. Bo'yingizni qarang, mana bundoq. Yo, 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 даже o'ylab o'tirmang. Menga bo'yi baland bola yoqadi. San nazaringda bo'yim baland-u. Yo, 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 pastsiz. Pasman, pas, pas, pas. Bismillahi rohmanir rohim. Kel, qo'ya qolmashga, bola. Shu yomg'irga qarang, menga yordam berding, bolajonim. To'xtab tur qolmasangachi. Ma, bolam. Ol. Konfetmi? Ha? Man 25 yoshdaman. Yigitlar, assalomu alaykum. Omon жағдай. Qalaysan? Senga bitta Qalaysan? подарка m bor. Nima? Do'stligimiz hurmat haqqi, ma. Nima qilaman buni? Buni teyinga qo'yasan, dunyo keng ko'radi. Maza bundoq haydab yurasan. Ha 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 ha, hazilkash. Undan ko'ra shtraflarim, radarlarim to'lab bersang bo'larmidi? E, bunga foydasi yo'q. Bu rulga qaraydimi, radarga qaraydimi, bo'y past bo'lsa. 05. Ha ha ha, ikkita hazilkash og'ayni вообще yomon qilib tashlayapsanlar. E, лучше chi, o'rtoq? Neoline 7700 anti radarlarni xarid qilsang, hozir hamma shofyorlar mana shundan xarid qilyapti, o'rtoq. Men ham 2 oy oldin oldim. 2 oy ichida umuman radarga tushmayman, o'rtoq. Tepadan radarlar bo'ladimi, orqadan bo'ladimi, yondan bo'ladimi? Hamma radarlarni oldindan yetadi. Radarlarni signallarini shunaqa vaqtli beradi. Tushib choy ichishga ham, tormoz bosishga ham, tezlikni kamaytirishga ham bemalol успеть qilasan, o'rtoq. Men senga подарка qilmoqchiman. Ma. Rahmat, do'stim, kattakon. Ey, qalaysizlar? Hamma yig'indimi? Да, да, mana. Shohruz qani aytgancha? It's the one and only Digo Double G. Diskotekaga boraman, rosa poson bo'libsan-da, красавчик. Bolajonlar, bugun diskotekadagi barcha qizlarning ko'zi faqat menda bo'ladi. Ishqilib, pasportingni olib oldingmi? Diskotekada фейс контроль dan kirgizmaydi seni. Pasport? Tunda dalada, kunda dalada.